abituriyentlar uchun yo'riqnoma abituriyent test sinovi o'tkaziladigan hududga belgilangan vaqtdan kechikmasdan yetib kelishi lozim abituriyent test sinoviga shaxsiy pasporti va abituriyent ruxsatnomasi bilan kelishi shart tibbiyot xodimi tomonidan tekshirilganda tana harorati 37 dan past bo'lgan abituriyentlarga tibbiy niqob va qo'lqop taqqan holda binoga kirishga ruxsat beriladi abituriyent ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan tashkil etilgan nazorat punkti orqali shaxsiy pasporti va ruxsatnomasini taqdim etgan holda tekshiruvlardan o'tib hududga kiradi test sinovlariga olib kirilishi taqiqlangan vositalar shu va shu kabi vositalarni test sinovlari o'tkaziladigan hudud va binoga olib kirgan yoki olib kirishga harakat qilgan abituriyentlar test sinovlaridan chetlashtiriladi abituriyent test topshiradigan binoga video fiksatsiya qurilmasi orqali shaxsini tasdiqlagan holda kirib keladi video fiksatsiya yordamida abituriyentning shaxsi aniqlanmasa pasportini taqdim etgan holda barmoq izi skayneri yordamida abituriyentning shaxsiga aniqlik kiritiladi video fiksatsiya va barmoq izi skayneri yordamida ham shaxsi aniqlanmagan abituriyent dalolatnoma asosida test sinovidan chetlatiladi shaxsi tasdiqlangan abituriyent belgilangan vaqtdan kechikmasdan guruh nazoratchisi hamrohligida o'zining o'tirish o'rniga joylashadi test sinovida har bir abituriyentga alohida suv va ruchka beriladi abituriyent o'z joyiga joylashganidan so'ng parta ustidagi ko'rsatmalar bilan tanishadi abituriyentga test materiallari tarqatilgandan so'ng javoblar varaqasining o'ziga tegishli ekanligini tekshiradi test topshiriqlari kitobidagi fanlar majmuasining ruxsatnomada ko'rsatilgan fanlar bilan mosligini tekshiradi agar javoblar varaqasi o'ziga tegishli bo'lmasa yoki test topshiriqlari kitobdagi fanlar bilan mos kelmasa guruh nazoratchisiga xabar beradi abituriyentga test materiallari tarqatilgandan so'ng test topshiriqlari kitobining nuqsonsizligini tekshiradi har bir fan bo'yicha o'ttiztadan test topshirig'i mavjudligi har bir testda to'rttadan muqobil javob varianti mavjudligi test topshiriqlari kitobining yaxshi chop etilganligi agar test topshiriqlari kitobida nuqson borligi aniqlansa guruh nazoratchisiga xabar beradi test sinovlari boshlanganidan so'ng e'tirozlar ko'rib chiqilmaydi abituriyent test materiallarini tekshirib olganidan so'ng test topshiriqlari kitobi va javoblari varaqasiga familiyasi ismi otasining ismini yozib imzo qo'yadi abituriyent shaxsiy ma'lumotlar yozganidan so'ng javoblar varaqasiga test topshiriqlari kitobi raqami va variant raqamini yozib belgilaydi test sinovlari boshlangunga qadar test materiallari bilan ishlash taqiqlanadi test sinovi boshlangandan so'ng abituriyent test topshiriqlarini bajaradi javoblar varaqasiga ko'rsatilgan tartibda javoblarni belgilaydi abituriyent javoblar varaqasining to'g'ri to'ldirilishi uchun shaxsan o'zi javobgar hisoblanadi eslatma faqatgina ko'k sharikli ruchkadan foydalaning har bir test topshirig'iga faqat bitta javobni belgilang har bir test topshirig'iga faqat bitta javobni belgilang doirani bo'yashda belgilash uchun namunadan foydalaning test sinovi jarayonida abituriyent test topshiriqlari kitobidan qoralama sifatida foydalanishi mumkin abituriyentlarga test topshiriqlari kitobi tarkibida hisob ishlarini bajarish uchun oq qog'oz beriladi abituriyent test topshiriqlarini ixtiyoriy o'zi sodda deb bilgan ketma ketlikda bajarishi mumkin test sinovlari tugashiga qolgan vaqt doimiy ko'rsatiladi abituriyent quyidagi hollarda test sinovlaridan chetlatiladi mikrokalkulyator lug'at jadval kitob uyali telefon kompyuter telekommunikatsiya qurilmalari va boshqa vositalar shpargalkalardan foydalansa test materiallarini boshqa abituriyentga uzatsa yoki ularga yordam bersa test sinovlari jarayonida boshqa abituriyent bilan muloqotda bo'lsa test materiallarini binodan tashqariga olib chiqsa test topshiriqlari kitobi varag'ini yirtsa test sinovlari uchun ajratilgan vaqt tugagandan so'ng test sinovlari materiallarini topshirishdan bosh tortsa abituriyentlarning huquq va majburiyatlari test topshiriqlarida xatoliklar kuzatilsa bu haqda guruh nazoratchisiga xabar beradi va buni e'tirozlar blankasiga rasmiylashtiradi abituriyent test sinovi uchun belgilangan vaqt tugagandan so'ng test materiallarini to'liq holda guruh nazoratchisiga topshirib binodan chiqib ketadi belgilangan vaqtda test materiallarini topshirmagan abituriyent test sinovidan chetlashtirilgan deb hisoblanadi va uning javoblar varaqasi bo'yicha natijalari e'lon qilinmaydi abituriyent test sinovi natijasidan norozi bo'lsa yozma tartibda apellyatsiya komissiyasiga ke ariza topshirishi mumkin e'tiboringiz uchun rahmat